Mana biz hozir yangi bot ko'rib chiqamiz. Bu botda siz tovuqlarning tuxumini sotish orqali shu bilan bir qatorda mana bu joyda Kopatel.ga pul kiritib ham foyda olsangiz bo'ladi. Menga kuniga 33 rubldan berib turadi bu Kopatel.ga pul kiritganmiz. Mana bu joyda tovuqlarning tuxumlarini sotish orqali ham foyda qilsangiz bo'ladi. Kunlik bonuslar ham bor. Mana bu joyda ham kunlik bonuslarni ham olasiz. Men bu kunlikka olganman. Endi hozir mana magazinda aksiya ketyapti. Oldin 50 rubldan sotib olish mumkin bo'lgan tovuqni hozir 40 rubldan, 200 rubldan olish mumkin bo'lgan mana bu Pavlinni hozir 160 rubldan olishingiz mumkin. Hozir biz mana shu Pavlinni bittasini xarid qilamiz. Uning uchun bizning balansimizga yana 100 rubl kerak. Shuning uchun balansni to'ldiramiz birinchi. Bu joyda Premier promo kod kiritiladi. Mana bizda 171 rubl paydo bo'ldi. Oldin kirgan 167 rubl bor edi. Hop bizga berildi. 110 rubl berildi. Ya'ni 10 rubli bu bizga bonus hisobida berildi hozir. Endi biz hozir yangi tovuq Pavlini sotib olamiz. Biz omadli sotib oldik. 11 rubl bo'ldi.